Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, My House'u kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumanida joylashgan 3 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat. 3ta uyvindan iborat, podvol 1-chi va 2-chi qavat, 8ta xona va 4ta sanuzeli bor. Shunaqa ko'rinishda imorat qurilgan. Bu uyi imoratda tegi butunlay podvol, uyi hovli qismida yozgi kuxna, hojatxona joylashgan va ikkita joy zelenoy zonaga ajratilgan. Darvoza xonadan ikkita mashina sig'adigan joy bor. 5ta yonma-yon qurilgan uy, shundan ikkitasi sotildi va hozircha 3tasi sotuvda. Yozgi kuxnani ko'rinishi navis tegida tapchoq qo'yish uchun joylari qoldirilgan. Ko'rsatib turgan joyimizda uy podvol qismiga chiqib tushish uchun zinasi bor, pajarniy bezapasnost va imoratni ichidan ham podvolga tushsa bo'ladigan zina qilingan. Demak, imoratni ichiga kirib kelyapmiz. Birinchi qavatda oshxonadan tashqari yana 3ta xona bor, zal va 2ta yotoqxona. O'ng tarafda zal joylashgan, koridor bo'ylab oxiriga o'tganimizda o'ng tarafda yotoqxona, ro'parasida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Mana zinalar oldida yana bitta xona joylashtirilgan. Bu xonani ham yotoqxona sifatida foydalanish uchun mo'ljallangan. Imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona. Demak, prixoshka. Zaldan boshlaymiz. Zal razmeri uzunligi 7 metr ve enligi 4 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavatda 3ta xona ve 2-chi qavatda 5ta xona joylashgan, umumiy 8ta xonasi bor imorat. Bunaqa planirovkada kamdan-kam uy quriladi. 8ta xonasi bo'lgan, o'zbeklarning bolasi ko'p, farzandi ko'p. Shu sababdan 8ta xona qilingan, katta oilalarga juda ham mos keladigan uy chiqqan. Demak, oshxonani ko'rinishi, oshxonani razmeri uzunligi 6 metr va enligi 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda mana vitrajli panoramali oynalarni o'rnatilgan yozgi kuxnaga do'st tutib bor. Tepli pollari o'tkazilgan. Va bu joyda yana bitta eshik qoldirilgan. Uy hovli qismiga chiqish uchun. Oshxonada vitrajlari bor, yaxshi mushli vitrajli qilingan, shunday bo'lsa ham ovqat qotganda xil o'tirib qolmasligi uchun shu eshiklari, oynalari ochib qo'yiladi. Birinchi qavatdagi birinchi yotoqxona. Ro'parasida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Va bu joyda 5ga 4 razmerli yotoqxona. Ya'ni birinchi qavatdagi 2-chi yotoqxona. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 5ta yotoqxona joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafda 3ta xona yotoqxona uchun mo'ljallangan, koridor oxirida
ikinci kat için umumi yuvunuş xonası, oldu to'rtinchi yotoqxona va zinadan chiqishda chap tarafda 5-chi yotoqxona joylashgan. O'rtada xol. Imoratda mejetajli perekretiyasi beton plitalari bilan bo'lgan. 3 qavat beton plitalari bilan yopilgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Bu xonaning razmeri 6x4, 6x4 razmeri ichida sanuzel kiritilgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Joyda bolalar uchun ajratilgan yotoqxona razmeri 4x4. Ikkinchi qavatdagi 3-chi yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunligiga 5 metr va yengiga 4 metrni tashkil qiladi. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini qurilishi. Bu xonaning razmeri uzunligiga 4 metr va yengiga 3.5 metrni tashkil qiladi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda tepalik polda regulyatorlar joylashgan. Va ikkinchi qavatdagi 5-chi yotoqxonani ko'rinishi. Bu xonani razmeri 5x4. Patologlarni balandligi 3.5 metr, tozi 3 metr 30 santimetr qo'ygan. Demak, birinchi qavatda 3 xona, ikkinchi qavatda 5 xona, 2 sanuzel bo'ldi ikkinchi qavatda va birinchi qavatda 3 xona va 1 sanuzel. Uyga hovli qismida yana 1 sanuzel bor edi. Umumiy 8 xona, 4 sanuzel bo'ldi. Endi uyning podvol qismiga uchamiz. Ketib o'tganimizdek, uyga tegib butunlay podvol qilingan. Hamma joyiga to'pli pullari o'tgan. Podvolga tushgan o'zida chap tarafdagi xona prochka uchun mo'ljallangan. Prochka uchun mo'ljallangan xonaning razmeri 5x4 20 kvadrat joy. Faqatgina kir yuvish uchun moslamalarni qo'yib shu joyda prochka uchun mo'ljallangan xona mo'ljallangan. Yana bitta xona xolodilnik komnata uchun mo'ljallangan. Bu joyda
uyu hovli qismiga chiqsa bo'ladi. O'ng tarafda katelni joylashgan. Koreyskiy kotel qurilgan, nasos va suv uchun boiler. Demek bu joyimiz Yunusobod tumanida joylashgan Orientir Kulol Tepa masjidi 3 sotu yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat, 3 ta uyvindan iborat, 8 ta xona va 4 ta sanuzeli bor. Uy boshlanish narxi 230 ming dollar. Murojaat uchun 99856 7080 raqamiga telefon qilishingiz mumkin.